assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz dunyodagi eng qadrsiz valyuta aytildi agar bu videoni ko'rishni istayotgan bo'lsangiz video ustida bir dona like bosib qo'yishni unutmang rossiyada pul birligi rubl Mac indeks xarid qobiliyatini paritetini aniqlashning norasmiy usuliga ko'ra dunyodagi eng qadrsiz valyutaga aylandi bu haqida the ekonomist jurnalistida ma'lumot berilgan tadqiqot mualliflarining qayd etishicha aqsh hozirda madonalds burgerlarining narxi besh butun sakson bir dollar taxminan to'rt yuz qirq to'rt rubl rossiyada esa ular bir yuz o'ttiz besh rubl yoki bir butun yetmish yetti dollar shunday qilib rossiya valyutasining adolatli kursi bir dollar uchun yigirma uch butun yigirma to'rt rublni tashkil qilishi kerak va hozirda rubl yetmish foizga kam baholanmoqda rubl taqdim etilgan valyutalar ro'yxatida oxirgi o'rinni egallagan ikki ming yigirma birinchi yilning yanvar va iyul oylari reytingida u oxirgidan bitta oldingi o'rinda livan funti esa oxirgi o'rinda edi bu safar oxirgidan oldingi o'rinni oltmish yetti butun to'qqiz foizga kam baholangan turk lirasi egallagan shu bilan birga yevro o'n to'rt butun yetti foizga britaniya funti o'n yetti butun bir foizga past baholangan bugungi videoyimiz shundan iborat edi video yoqqan bo'lsa layk bosing tezkor va yangi xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling